Avvalgi dasturlarimizda xabar qilganimizdek, chiroqchilik, dehqon va fermerlar, qolaversa tomorqa egalari ham meva-sabzavot va poliz mahsulotlarini yetishtirishning o'ziga xos usullari va yo'llarini izlab topmoqda. Har yili may oyining 1-10 kunligida pishib yetilgan qovun va tarvuzlar eksportga jo'natilayotgan bo'lsa, bu yil tarvuz yetishtirishda yana bir yangilikka qo'l urildi. Usta dehqonlarning tinimsiz izlanishlari va mehnati natijasida urug'siz pishib yetiladigan qora tarvuzlar yetishtirildi. Chiroqchi tumanining o'tamayli hududida rossiyalik xaridorlarning taklifiga asosan ilk marotaba tarvuzning yangi style navi yetishtirildi. Lalmi yerlarda parvarishlangan tarvuzlar eksportga mo'ljallangan. May oyida tayyor bo'lgan hosil eksportga jo'natilmoqda. Ayni paytda mazasi tilyorar, muhimi ekologik toza, sog'liq uchun juda foydali bo'lgan tarvuzlarning yetishtirilishi jarayonida umuman mineral o'g'it ishlatilmaydi. Mahsulotlar tarkibidagi moddalar miqdorini saqlash maqsadida mahalliy o'g'itlardan foydalanilmoqda. Bu esa o'zining yaxshi samarasini ko'rsatib, xorijlik xaridorlar safini kengaytirmoqda. Mana shu tarvuz yetishtirishga juda mos ob-havo bo'ldi, aprel may oylari. Shuning hisobidan mana hosillarimiz juda yaxshi bo'ldi. Paytgacha mana hozir Rossiya, Boltiq bo'yi va qo'shni respublikalarga mana 2,5 ming tonna tarvuz eksport qilindi. Mana qora tarvuz urug'i yo'q tarvuz mana shu yildan boshladik. Ming to'p ekdik mana dalalarimizga. Hosillarini olib ko'rdik Rossiya Federatsiyasidan, magnit sitlardan vakillar kelib ko'rishdi. Tamlarni ko'rib juda ma'qul kelganini aytishdi. Mana shu qish oyi 100 tonna qora tarvuzga shartnoma qilamiz deb aytib ketishdi. Hosildorlik o'zlarimizning dolbey navlari qatori hosil berar ekan. Faqat mana shu bitta o'ziga xos tomoni asosan 3-4 kilo mayda tarvuz bo'lar ekan. Biz so'raganimizda Yevropada va Rossiyada asosan mana shu 3-4 kilolik tarvuz eng ma'qul tarvuz hisoblanar ekan. Bu Gollandiyaning style navi. Juda yaxshi natija oldik. Asosan hozir Rossiya davlatiga shu magnit va ashan sitlariga yetkazib beruvchi vakillar oladi. Ta'kidlash lozim, tarvuzlarni eksportga rasmiylashtirishda barcha qulayliklar yaratilgan. Mazkur yo'nalishda mahsulotlarni yuklash va bojxona rasmiylashtiruvlari eksportyorlar uchun qulay joyda, kunning istalgan vaqtida va onlayn tarzda amalga oshirilmoqda. Mamlakatimizda tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida barcha qulayliklar yaratilgan. Bu borada bojxona sohasida ham e'tiborga molik ishlar amalga oshirilmoqda. Misol uchun xavfni boshqarish tizimining joriy etilishi tashqi iqtisodiy faoliyat subyektlariga bir qancha yangi qulayliklarni yaratdi. Bugungi kunda qishloq xo'jaligi va poliz mahsulotlari eksporti bojxonada yaratilgan qulayliklar asosida tunni kun amalga oshirilib kelinmoqda. O'tkazilayotgan sayyor uchrashuvlarda tadbirkorlarimizga yaratilgan qulayliklar haqida tushunchalar berib kelmoqdamiz. Ayni kunlarda tumanning lalimi maydonlaridan qo'shimcha yerlar o'zlashtirilmoqda. Qishloq xo'jaligi va poliz mahsulotlari yetishtirish hajmi ham yildan yilga ortmoqda. Asosiysi, mahsulotlar xalqimiz dasturxoniga ertaroq taqdim etilishiga erishilmoqda.